Assalomu alaykum. Navbatdagi motivatsion videoga xush kelibsiz. Sizlar uchun ayniqsa blogerlar uchun yana bitta motivatsion video ishlashga qaror qildim. Sababi ko'pchilik tushunib bo'ldi, shunday bo'lsa ham aytib o'taman. Mana tabriklashingiz mumkin. Mana kanalim monetizatsiyaga va nihoyat alhamdulillah ulandi. Qar do'stlar, kim uchundir bu kichkina narsadir, lekin bu men uchun, shaxsan men uchun bu katta natija. Sababi men pul ishlashni boshladim. 6-7 oylik mehnatim samarasini ko'rishni boshladim. Va nihoyat men YouTube'dan pul topishni boshladim. Inshaalloh yana 6-7 oy yo'q bilaman. Umuman kimdir qo'lda ishlashga majbur bo'lmayman. Faqat YouTube'dan daxol olishni boshlayman. Xulosam do'stlarim, boshida menga ko'pchilik ishonmagandi, ko'pchilik ustimdan kulganda, o'zi bloger kamida sanam bloger bo'lasanmi deyishgandi. Ustimdan kulib yozishardi, qo'shtirnoq ichida, "Ha, bloger qalaysan, kontentlar bo'yotdim" deb yozishardi. Mana natija, men natija qildim va nihoyat. Bunaqa natijani har bitta bloger qilishi mumkin. O'shaning uchun o'zingizga ishoning, agar blogerlik ishini boshlab tushkunlikka tushib qolgan kimdir bo'lsa, oringlardan mana kanalimni ko'ringlar. Men nimadan boshladim va qanaqa darajaga yetib keldim. O'zim mehnat qilib, ijod qilib, bugungi darajaga jon chiqdim. Umuman o'zi birinchi videom qanaqa boshlanganda, agar esingizda bo'lsa, hozir eslataman sizlarga. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz do'stlarim, YouTube ahli, mana ko'rib turgan barcha insonlarga sizlarga yaxshi kayfiyat va pozitivlik kun tilagan holda, fikrlashni o'zgartirish maqsadim shu, albatta hayot har bitta inson aniq maqsadi bo'lishi kerak. Assalomu alaykum. Ismim Xushnud Turaev. Yangi blogerlar va bloger bo'lish niyat qilganlar, videoyimni oxirigacha ko'rishlaringizni maslahat beraman. Videoni nomidan bilgan bo'lsangiz kerak, yaxshi bloger bo'lish sirlari haqida bugun o'rtoqlashamiz. Demak, men 2 oy davomida YouTube'ni qo'limdan kelgancha yaxshilab o'rganib chiqishga harakat qildim. O'rganish uchun Oybek Kosimovning onlayn maktabida o'qishni ham boshladim. Hozirda 99% foydali kontent qilsangiz, shunchalik ko'p obunachi yig'iladi va prosmotrlar ko'payib boradi. Qanaqa kontent qilaman? Qayerdan ideya olaman? Qaysi yo'nalishda ijod qilaman? Bu savollarga mana shunaqa videolardan boshlagan edim. Mana bugungacha mutqim qanaqa bo'ldi, o'zim tutishim, video montajlarim, musiqa qo'yishda hammasi o'zgarishni boshladi. Bu degani har bitta bloger video qo'ygan sari rivojlanadi degani. O'shaning uchun hech qachon to'xtab qolmanglar. Glavniysi video ishlashda davom etinglar. Video ishlagan sari siz optiz oshishni boshlaydi. Ssenariyalar yozasiz, qanaqadir boshqacha rakurslardan videoga qo'yasiz, montajlaringizni o'zgartirib qo'yasiz, musiqalarni o'zgartirib qo'yasiz. Umuman blogger sifatida rivojlanasiz. Chorinda avvalambor o'z oila a'zolarimga va meni ustozim Oybek Kosimovga va men bilan birga o'qigan kursdoshlarimga katta rahmat aytmoqchiman, chunki ular meni juda ham katta qo'llab-quvvatlashdi, menga juda ham katta yordam berishdi. O'shaning uchun hammalariga kattakon rahmat. Aziz blogerlar, obunachilarim, birinchi o'rinda o'zingizga bo'lgan ishonch bo'lsin. Hech kim gapiga quloq solmaydi. Chetdan turib kimdir senga o'xshamaydi, bo'lmaydi, blogerchidan pul topolmaysan yoki bo'lmasa sendan bloger chiqmaydi deydigan odamlarning gapiga o'zi umuman sizlarni maqsadingizga to'sqinlik qiladigan insonlarning gapiga umuman quloq solmaydi. Orzuinglarni, maqsadinglarni boshqa birovga berib qo'ymaydi. Va bu orzu, maqsad bu sizlarniki, o'shaning uchun siz aynan siz amalga oshirishingiz kerak. Kimdir chetdan kelib turib amalga oshib bermaydi sizlarga bu narsani. Faqat o'zingiz mehnat qilib erishasiz bu narsaga. Men bu mart oyiga kelib monetizatsiyaga ulanishimni oldindan rejalashtirgandim va shunga qarab harakat qilishni boshlagandim. Sizlar ko'rib turgan bo'lsangiz kerak, agar ko'rinayotgan bo'lsa, bu yozuvni tushunsam yo'q bilmadim. Mana martda men monetizatsiyam yongan deb yozib qo'yganman. Xuddi shunaqa siz ham reja qo'ying, plan qo'ying, nechta video chiqarishingiz kerak, qanaqa mavzuda video chiqarishingiz kerak. Men uje 100 ta videoga plan qilib qo'yganman. Sizlar uchun bundan buyonga juda ham sizlarga kerakli foydali video chiqarishni boshlayman. Maqsadim yana ham ko'proq natija qilish, yana ham kattaroq natija qilish. Bu omadning boshlanishi do'stlarim. Bu degani men yana ham ko'proq mehnat qilishim kerak degan. Chunki omad kelishgandan keyin inson o'zini nima deydi, rastabitsa qilish kerak emas. Bo'ldi, men maqsadga yoqdim, demak, qani qurish ishi yo'q, bunaqa emas. Demak, mana yelkamda yana ham katta mas'uliyat bor. Shuning uchun men bundan buyonga yana ko'proq video chiqarishni, foydaliroq video chiqarishga harakat qilaman. Sizlarga ham albatta omad tilab qolaman. Sizlarni ham monetizatsiyaga ulanmagan obunachilarim bo'lsa, qo'limdan kelganicha monetizatsiyaga ulatishga harakat qilaman o'zimni bilimlarim bilan, maslahatlarim bilan. Albatta o'xshaydi sizlardan. Faqat to'xtamasdan video ishlab harakat qilinglar. Yozinglar, chizinglar, nima ish video ishlashingiz kerak, qachon chiqarishingiz kerak, nechta video chiqarishingiz kerak. Hammasini yozib harakat qilinglar. Albatta o'xshaydi sizlarga. Nimaga o'xshamaydi? Mana menda o'xshadi-ku. Yana bir o'rinda aytib o'tmoqchiman. Ustozim Oybek Qosimovning kursiga ko'pchilik negativ fikr bildirgan. Yana quruq gap, sotib oldim, o'xshamadi. Mana menda o'xshadi-ku. Men tirik natijaman. Oybek Qosimovning kurslarini sotib olganimdan keyin mana kanalim shu darajaga rivojlanib ketdi. Hammangizga omad tilayman. Hammangiz zo'r blogerlar. Hammangizning qo'lidan keladi monetizatsiyaga ulash, yaxshi daromad qilish va yaxshi bloger bo'lish. Keyingi videoda ko'rishguncha hammangizga Allohga omonat tilayman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.